Tamam, Bartalito. Yaxshi otib turdingmi? Chiroyli kuylab, hammani uyg'otgan. Vay. Qorazvoy, axir bu sigir ovozi-yu, molmisan? Quack, quack. Vay, Qorazvoy, seni qozonga basaman deya hozir. Axir o'rdakka ozi-yu bu. Be! Be! Ahmoq Qorazvoy, to'g'miya, qo'y ozi-yu bu. Au! Au! Ahmoq Bartalito, to'g'miya, bo'ri yeb qo'ygan. Miau, miau. Tovuq shora qilish kerak sana, Bartalito. Mushuk ovozida. Ha. Gav, gav. Ahmoq. Açib tashlagan. Qorazvoy. Jon, Qorazvoy. Chiroyli qichqirib ber. Kokoro, kokoro. Barakalla, barakalla, Bartalito. Olqishlar.